energiyani qayerdan olish mumkin desanglar, energiyaga boy bo'lgan kompaniyalardan ham bittasi Greenleaf kompaniyasi. Nimaga men energiyaga boy deyapman? Chunki aynan ofisga borib komandamiz bilan ko'rishganimizda, boshqa komandagilar bilan ko'rishganimizda shunaqa mazza qilib boraman. Yoshi katta ayollar pozitivniy energiya bilan shundoq dahshat o'zidan chiqarib turadi-da, u energiyani olmaslikning ilojisi yo'q-da, chunki u energiya toshib ketyapti. Ana o'sha energiya uchun menimcha men borganman va o'zi umuman olganda Greenleafga men mahsuloti orqasidan borganman. Siz o'zingizga eko produktni ishlatganingizda haqiqatan o'sha eko produktni foydasini sezishni boshlayotgansiz. Bundoq olib qaraganda men yaqinda mana shampunini olib ishlatdim. Shunaqa zo'r ekan, shunaqa dahshat ekan. Endi men bittada ko'rindi deb aytmayman. Men ishlatdim, erim ishlatdilar. Zubnoy pastasichi, вообще dahshat. Xullas, Greenleaf maqtashga arziydigan kompaniya.